Ey Allohning rasuli, nima uchun bu ishni qilding? Sizni yaxshi ko'rganligim sababli, dedilar. Payg'ambar alayhissalom xurmoni yerkanlar, ha, meni yaxshi ko'rasanmi? Nihoyatda yaxshi ko'raman, ya Rasululloh. Agar, dedilar payg'ambar alayhissalom, meni yaxshi ko'radigan bo'lsang, qiyinchiliklarga, mashaqqatlarga, faqirlikka, musibatlarga tayyor turgin. Chunki meni yaxshi ko'radigan bandalarga Alloh ko'p sinovlarni beradi. Meni yaxshi ko'rgan bandalarga Alloh shunaqangi faqirona, haqirona, oddiy sodda hayotni beradi. Boshiga musibatlar tushadi. Moli bilan sinov beradi, joni bilan sinov beradi, mana shunaqangi qiyinchiliklarni beradi, dedilar azizlar. Shuning uchun bir inson, masalan, musibatlar to'xtamayapti bir insonni boshiga. Qaysi ishni boshlasa yurmayapti. Qorni och qolyapti kerak bo'lsa. Qishda yupun kiyimda qolib, bu faqat Allohni suyganligidan bo'lar ekan, azizlar. Va payg'ambar alayhissalomni yaxshi ko'rgan bandalarga kelar ekan bunaqangi, azizlar, musibatlar.